Hakim Mamadaliyev degan birodarimiz ustoz parranda go'shtini, ya'ni tovuq go'shtini Rossiyada magazinlarda sotadi. Shularni iste'mol qilish joizmi debdilar. Endi u magazinlarda qanday go'sht sotiladi, so'yilishi qanday, uni bilmaymiz. Har bitta joyning go'shtini aytishlik imkoniyati yo'q bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, go'shtlik mahsulotlar parranda, darranda, qanaqa hayvon bo'lishdan qat'i nazar baliqdan boshqa so'yilishligida bismillahi Allohu akbar so'yilgan nom bilan so'yilgan bo'lsa, u joiz. Lekin bismillahi Allohu akbar aytilmagan bo'lsa, u nojoiz. Bu narsalarga birodarlar e'tibor qilish kerak. Hali aytdik buni yuqorida musulmonlar yashayotgan joylarda, xosatan ahli fazillar, puldor insonlar bu narsalarni o'ylashlari kerak. Ummatning bu muammosi axir. Yemoq, ichmoq har doim insonga kerak. Bu muammoni musulmonlar hal qilish kerak. Musulmon boylar hal qilish kerak, tijorat qilish kerak buni ham. Tijoriy maqsadi alohida-yu, ummatning dardini o'ylab bu ishga qo'l urish kerak. Ummatning bu muammolarini yechishimiz kerak. Farzi kifoya, ya'ni bir kishi bunga urinmasa qolganlar ham gunohkor bo'ladi. Bugun bir birodarimiz so'rayapti. Avvalam bir ikkita odamlar so'radi. Nike kiyimlari to'g'risida bir joyda kiysa bo'ladi, bir joyda bo'lmaydi deb har xil gaplarni gapirishyapti. Nima qilaylik? Deyishyapti. Mana shu masalalarda musulmonlar o'zlari brend chiqarish kerak. O'zimiz Nike'ning sifatida brend kiyimlarni chiqarishimiz kerak. Masalan, tasmim. Tasnim misol uchun. Yoki tasmim birodarimizni do'koni. Shu ahli fazillar shu brend bilan kiyimlarni chiqarsin, o'zlari ishlab chiqarsin. Doim iste'molchi borib sotib olib kelib sotaverishlik tijoriy ma'noda ma'qul. Lekin o'zimiz shunaqa brendlarni yasashimiz kerak. Dunyo maydoniga olib chiqishimiz kerak. Bizda qobiliyatli insonlar bor. Masalan, KFC brendi butun dunyoni egallab bizga ham kirib kelyapti. Nimaga biz buni yarata olmaymiz? Chunki bizda uzoqni ko'zlash, da'vo odami bo'lish, islom din, ya'ni sahobalar o'ylagandek o'ylash. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bergan tarbiya bilan dunyoga nazar solish biroz oqsadi. Shuning uchun bu masalalarda biz doim tayyor narsaga o'rganib qoldik. Ba'zi odamlarning puli bor, yetarli puli bor, ba'zi insonlarda ideya bor. Bular bir-biri bilan kelishmayapti. Puli bor bu odam ideya bor odamga pulni bersa, puli bor odam ideyasi bor odamga pulni bersa, ideyasi bor odam puli bor odamni uxlatib qo'yibdi ba'zida. Sefsi bor deyaptilar. Sefsi ham zo'r. Shularni brend qilish kerak, butun dunyoga olib chiqish kerak. Dunyo KFC bilan Sefsini yonma-yon qo'ysa, Sefsi bizi musulmonlarniki, bunga murojaat qilish kerak. Da'vo odami bo'lishimiz kerak. Men KFCga kirib hali yeb ko'rganim yo'q, lekin Look brendini bugungi kunda hozir O'zbekistonda haqiqiy ma'noda kelajagi porloq brend deb bilaman men. Musulmon bolalar qilyapti shu ishni. Sifatni KFC'dan kam emas uni gap, ya'ni bu mahsulotlari. Faqat bunga odamlar shu dunyoni ko'rgan qancha birodarlarimiz bor. Shuni olib chiqishimiz kerak. Biz bu brendlarni qilishimiz kerak. O'zimiz brend chiqarmaguncha Nike ni kiysak bo'ladimi, yo'qmi deb o'tib ketamiz. Nike zafar, g'alaba xudosining nomi ekan tarixda, Rimda shunaqa nom bor ekan. Bugun u g'alaba xudosi degan emblema xolos, uni sport kiyimi deb biladi odamlar. Diniy masala bo'lsa, diniy masala, diniy simvol bo'lsa kiyib bo'lmaydi. Lekin sport kiyimi bu. Buni sport kiyimi ekanligida bugun hamma uni sport kiyimi, g'alaba kiyimi demaydi desa, kiysa bo'laveradi. Masala shu. Xuddi shu singari birodarlar, tovuq masalalarida Rossiyadagi tovuqlarni ham halol deb yozib qo'ygani kifoya emas. Chunki bugun halol degan yozuvni tijorat uchun yozyapti odamlar. Uni surishtirish kerak. Ahli fazillar, ahli puldor odamlar,
davo odami bo'lish kerak, din uchun, kelajak ummat uchun haqiqiy bir brendni yaratib, yasab ummatga taqdim qilish kerak. Vazifamiz axir birodarlar. Vazifamiz. Biz o'tish davrining odamlarimiz. O'tish davri. Hamma narsaga qo'lini urib ko'ryapti. Lekin saragi sarak, puchagi puchakka chiqqandan keyin mutaxassislar o'z sohasini egallaydi. O'sha soha butun dunyoga tarqata olishimiz kerak. 2 milliard musulmon bor birodarlar yer yuzida. 2 milliard musulmon faqat KFC yeyishga majbur emas. Faqat Nike kiyishga majbur emas. 2 milliard musulmonga o'zimizni kiyimlarimizni kiydirishimiz mumkin axir. Buning uchun nima qilish kerak? Qiyinchiliklarga sabr qilib, birodarlik rishtalarini bog'lab, o'rtaga Allohni guvoh qilib, qilayotgan ishimizni shariat asosida qilib davom etishimiz kerak. 3-4 so'm pulni ko'rganda eng yaqin birodaringizni Alloh uchun do'stim deganni ham sotyapti hozir. O'tish davrining odamlari. Hayotimizni ko'ryapmiz. Bu bo'lmaydi bu. Shuning uchun birodarlar, bunaqa narsalarda albatta savol so'rab, ehtiyoj sifatida so'ralyapti, lekin masalani bu tomoniga ham e'tibor beraylik. Hech yo'q buni tushunaylik, shu masala borligini. O'g'illarimiz, qizlarimiz, farzandlarimiz, aka-ukalarimizga buni tushuntiraylik. Mol go'shti ham shu. Bismillahi Allohu akbar bilan so'yilmagan bo'lsa, xatar u, yebilmaydi. Harom. Bu narsalarga demak, tushunchani tarqatsak, inshaalloh bu da'vo insonlari o'rtaga chiqadi. Bor. Biz ko'rganmiz ahli fazillarni, haqiqiy da'vo odamlarini. Bu masalalarga bu chertchavadan ham qarashimiz kerak. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي